Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish fanidan 4-chi tajriba ishini olib boramiz. Tajriba ishining mavzusi idishda suyuqlik sathini avtomatik ruxsatlash sistemasining uchish jarayonini tadqiq qilish. Tajriba ishining maqsadi tajriba qurilmasini ishi bilan tanishish va avtomatik ruxsatlash sistemasining uchish jarayonini aniqlash va tadqiq qilish. Qisqacha nazariy ma'lumotlar bilan tanışadigan bo'lsak, demak, sathni avtomatik ruxsatlashda tajriba qurilmamizga e'tibor beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, o'tish jarayoni sifat ko'rsatkichi va bu yerda demak, o'sha idishdagi sathni avtomatik ruxsatlash deyiladi. Texnologik jarayonlarda demak, avtomatik ruxsatlash uchun o'sha sig'imdagi mahsulot, ko'rib turganingizdek, mahsulot qo'yilyapti bu yerda. Bu yerda sathi datchigi qo'yilgan. Sathni doimiy ravishda o'lchab turibdi va kiruvchi mahsulot va chiquvchi mahsulot, demak, sarfi. Biz bu yerda idishni avtomatik ruxsatlashimiz uchun avvalambor demak, kiruvchi parametrlarni, ya'ni kiruvchi mahsulotni sarfi va chiquvchi mahsulotning sarfini biz nazorat qilishimiz kerak. Berilgan qiymat bo'yicha ikkita mahsulotni, kiruvchi va chiquvchi mahsulotni sarfini biz avtomatik ravishda nazorat qilib tursak, demak, biz idishdagi mahsulot sathini rostlashimiz mumkin. Va nazariy ma'lumotlar ko'rsatilgan bu yerda mudir tizimimizda ham mustaqil ravishda o'qib shunchaki ega bo'lishingiz mumkin. Tajriba ishida avvalambor o'sha idishdagi avtomatik ruxsatlash, demak, o'sha sathni avtomatik ruxsatlash to'g'risida darsimiz davom ettiramiz. Demak, bu yerda ishni bajarish tartibi ham ko'rsatilgan o'sha ketma-ketlikda va bu yerda asosiy parametrlarni aniqlab biz parametrlarni avtomatik ravishda ruxsatlash va ishlash prinsipini o'rganishimiz kerak. Savollar bo'lsa, mudir tizimida murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.